Hali ham rosa cho'qitdi. Ikkalamiz pensiyamiz. Donolar donosi yig'ilib qoldi. Ketyapman hech chek ketmagandan. Yaxshilik yaxshida. Yaxshi. Motorga ham yaxshi gapni bilmaslar. Yaxshi, yaxshi. Boshqa yozilaveradi. Chiroyli gaplardan gapiringlar. Endi bu yog'i pand nasihat qilinglar ha deb so'kinish, baqir chaqirlar bo'lmaydi. So'kinishni uraveradi. Uraveradi. Ha, yo'q. Endi sizlarga sizlar yoshinglarda pand nasihat qiladigan davringlar. Hammasidan bo'lsin me'yorda. Ha, qog'ozga o'rab. Bo'lmay qolsa ham bo'lmaydi. Qog'ozga o'rab gapiradi. Ha. Mana shunaqa. Hozir anaqa kelyapti, olyapti. Yo'q. Odam tega o'tirmaydi. Hali hoji boy aytganda anjalilar oldin bir so'kin olib keyin kuladi deb. Bunaqa bo'lmasin-da. Yomon zo'r kutdi deb. Muzaffarjon, beshikni bolasi nima deydi ekan? Pishak. Umpor. Hali aytadi. Ha, xumpar. Pishak ham deydi-da, baribir. Pishak mushuk degan. Ha, pishak mushuk. Nima o'shasini topib qoldinglar, ha? Xumpar. Ozarbayjon ham pishiq deydi ekanda, mishudir. Pishak demakmi mushuk bolasini? Sinonimida mushuk degan so'zdir. Mana.